Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. Hammaga yaxshi kun. Mana, xudo xohlasa, bugun shanba bozorimiz boshladik. Va mana gullarimiz, водопад larimiz, palmalarimiz sizlarga mana tavsiya etamiz. Va mana bu yerda mana erta bilanda, kechadan beri gaplashganmiz. Tojikistonlik ukamiz tez tez kelib turishadi. Baxtiyorjon, Ilhomjonlar Tojikistondan. Mana 50 ta раковина заказ qilib, hozir yana 50 ta, 100 ta olishga harakat ketyapti. Hozir kargoni gaplashyapti, mana tayyor qilib o'rab, chiroyli, mana qalin sinfonlarga o'rab, sintefonga o'rab, mana beshlik chetlarini ham yaxshilab o'rab, hozir moshina gaplashib qo'ydik. Ikki reys, uch reys qilib, katta gazelda toshib beramiz kargo, o'sha yerdan chiroyli qilib chiqarib yuboramiz. Tez kunlarda yana kutib qolamiz. Sovg'alarni berdik. Endi rasmga tushgani xijolat bo'lishdi. Mayli, majburlamaymiz. O'sha brend кружка, kalendar, breloklarimizni sovg'a qilib, yaxshi duolar qilib qo'ydik. Xudo xohlasa, yaxshi yetib olishsin tovarlari. Tez kunlarda yana qaytib kelishsin. Hammaga yaxshi kun. Tojikiston bugun bizdan pochim bo'ldi.